Shuncha oshnam haqida gapirib, bu oshnam haqida gapirmasam bo'lmaydi. Man haligi, sizlar ham taniysizlar. Ko'chada chiroyli qiz bilan bitta harobroq bola ketayotgan bola, Jakuga o'xshaydigan bola. Asha bola, xuddi asha bola, sizlar ham ko'rgansizlar. Men haligi qizlarga hayron qolaman. Singlim deyman, bu ota-onangiz mana shu uchun shuncha harakat qilmagandir. Ahvolni qarang, huniyligim huniy emas, tim huniy. Bu huniy odamlar yo'qolib ketmasligi uchun qizil kitobga ham kiritilgan. Kallasida ham hech narsa yo'q, mana kasetda turadi bu. Bir marta maqtay olib qo'ygan, ana shunda ham go'laymi o'ldi degan nominatsiya bo'yicha oluvdimikan, bilmayman, esimda. Bu puli ham yo'q degan qizig'i, puli ham yo'q. Yer yuzini pulini to'plab turib, uni qarzlarga to'layman, siz 3000 so'm yetmay qoladi bu. Nimasiga ishonib, nima deb aldadi bu siz? Sen unaqa qarama, murningni tortib oldi. Men mog'oriylarda nima deb aldagan deb o'ylayman, nima deb aldagan? Shu nima hali bizga aytib berganini aytib berganmi? Ko'chada 3 kishini bitta o'zim urdim, bitta o'zim deydi-yu. Hech ham ko'rganmisizlar bir kishi kelib turib, kecha 3 kishi ketayotgandi, bir kishi urib pachag'imni chiqarib yuborib, bittamiz komada yotib degan. Yo'q, u yolg'on-da, yolg'on, faqat yolg'on bu.